Assalomu alaykum, aziz obunachilar, hurmatli YouTube uzatuvchilari. Mana bugun navbatdagi hammomimiz bitdi. Baholasi hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Qo'yib boradigan videolarimiz agar sizlarga ma'qul kelsa, yoqsa bitta-bittadan like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dislike. Kanalimizni yangilang, kanalimizga obuna bo'lib turasizlar. Tashqariga 1 tonnali bochka o'rnatildi mana. 1 tonnali bochka. Mana bu yerdan suv kiradi. Tashqarida turganligi uchun, muzlamasligi uchun o'rab qo'ydik, qishda muzlamasligi uchun. Bu yog'imizga avtomat motor o'rnatilgan. Avtomat siyoni bo'lsa. Avtomat motorni yoniga mana bu yerdan bochkaga, bochkadan tortadi, bu yerdan hayda beradi. Mana bu yerimizga nima qo'ydik? Mana bu yerimizga filtr qo'ydik yana. Hozirroq tosh-toshlar kelsa va boshqa kelsa bo'shatib qoladi. Uyni bo'shatib, qoqilgan joyiga qaytib qo'yamiz. Motorni kichkina qilib, filtr qo'yildi, hozir ichkarini ko'rsatib o'taman. Mana yonimizda bu yerga pechka o'rnatilgan mana. Pechkalarni. Pechka o'rnatilgan. Ko'rib turibsizlar mana. Bu yoqdan da kelganda tashqariga rakibini o'rnatib qo'yadi. Nima? Sizlar qalay sholadan qilib qo'ysangiz, shu bo'lsa. Mana naporlar hamma joyda. Tashqarida mol yonidan yo'qolib ketish qilib, qo'yib oldik-ku. Ichkarini qorong'i qilmasdan. Bilsa bo'laman, eshigimiz. Bir boshdan ko'rsatib o'taman. Mana bu yerimizga asosiy avtomat o'rnatildi. Hammomda asosiy avtomat o'tsa, shuni tashlasa hamma yo'q o'chadi. Bu yerimiz kulchatir mana. Mana bu yerdan kirganda mana to'g'rida eshik yopi. Kirganimizda to'g'rida vishilka. Kiyim ilgani boshqa qilgani vishilka o'rnatilgan. Hop, mana razvedka nimaga qo'ydi deb o'ylayotganlar bo'lishi mumkin. Bu yer kir mashina edi. Kir mashina qo'yiladigan joy edi. Kir mashinani malzavalari, suvi kanalizatsiyaga ketsa, kanalizatsiyani to'ldirib qo'yadi degan maqsadda bu yerga qo'yishmaydigan bo'ldi, lekin mana bu yerda motor burcha kafel tagida kanalizatsiyasi turibdi. Xo'p, bunimizni ko'rsatsak. Tahoratxona mana. Ko'rsatmoqchiman. Naporlari hamma joyda, issiq suv, sovuq suv hammasi bor. Ko'rib turibsizlar. Tahoratxonamiz mana. Bu yerdan havo chiqmaydi. Sababi ana anaqa tortadigan suv turadi hozirroq. O bu yerlarimiz tashqi montaj bo'lgan, mana ko'rib turibsizlar. Montaj tashqi montaj bo'lgan. O tashqi montaj bo'lishining sababi uyda egalari o'zlari aytdi, ertaga qishki kunda dedi, sovuq kuchli bo'lyapti, shuning uchun muzlab qolsa, ichki montaj bo'lsa, muzlab qolsa, qayerdan muzlaganini bilmaymiz degan maqsadda tashqi montaj qildirdi, tashqi montaj qildik. Mana bu yerimizga mana rakibin o'rnatilgan. Mana issiq suv, sovuq suv hammasi bor, naporlari joyida. Avtomat motor o'rnatilgani uchun naporlar hamma yoq joyida. Mana bu yerimizga oyna o'rnatilgan mana. Xo'p, bu yerimizga mana ichkarini kulchatiri mana. Ichkarini kulchatiri. Xo'p, razvedka o'rnatilgan. Hamma videolarimizda aytib o'tamiz, soch quritgani yoki soqol olgani suv razvedkadan foydalanadi. Xo'p, ko'rib turibsizlar mana patologimiz Dekor Plus bo'lgan. Dekor Plus bu yerlar parlanadi, ular o'ziga suv emmaydi, suv o'tkazmaydi. Shuning uchun Dekor Plus bo'lgan. Atroflariga mana kapalaklar qo'yib chiqilgan. Ko'rib turibsizlar. Mana bu yerimizga ham avtomat o'rnatilgan, bu tent avtomati. Tentniki. Hozir tent o'chiq, o'chirib qo'yganmiz, tentniki avtomat. Mana bu yerimiz karobkasi. Antor akalar bu so'zi tushunadi. Xo'p, burchaklarga ugolovoylardan qo'yilgan mana. Yaltiroq ugolovoylardan qo'yilgan. Polimizni ko'rsatyapman. Polimiz mana ko'rib turibsizlar. Mozaika bosilgan. Mozaika degan so'zni o'zi asli ma'nosi har xil degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun mana mana devordan oshgan kafellardan boshqasidan kesdik-da, chiroyli qilib mozaika qilib qo'ydik. Hozir ichkarini ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, ichkarini ko'rsanglar mana to'g'ri gap ichki o'rnatilgan. Ariston
Ariston emas. O Ariston mana bu yerda tent. 2 yarim li tent qo'ydim ekan shunaqa, adashmasam. Tent qo'yilgan. O mana bu yerimiz esa vozdiq mana. Tushunmaganlarga havo chiqib turadi, havo chiqarib turadi. Vozdiq. Ko'rdingizlar. Mana murimiz mana. Murining atrofi tunika bo'lgan. Sababi dekor plus bo'lsa eritib yuboradi degan maqsadda tunika qo'yilgan. Hop, bu yerimizda portichka bor, hozir bu portichka shart emas, hammomga portichka shart emas o'zi, lekin havo almashtirib turgani yoki boshqaga portichka qo'yilgan. Hamma yo'g'imiz bu tashqi montaj. Bu yerlardan xudo xolasa havo chiqmaydi. Mana bularda suv turadi, ozgina suv turadi, havo ko'tarilmasligi sab. Havo ko'tarilmasligi uchun hech kimimiz Mehmetdan bu yog'ida o't yonadi. Sababi bu yog'ida bo'ladi-da, havoni tortish, tutunni tortish uchun shunday yasalgan. Mana bu yerda o't yonadi. Mana shu holatda hozir mana sizlarga dushimizni ko'rsatamiz bu yerda. Hozir yoqib beramiz. Mana bu yerda mana ligirovka qilinadi, bilasizlar. Ko'rib turibsizlar, naporlari hamma yoq joyida. Bir chekka chiqadi. Labiyonda yuvarsa bo'ladi. Buni o'zi 3 xil bo'ladi, 3 xil ishlaydi. Mana. Bu sovuq suv hammasi bor. Hop, ilib beramiz buni. Olasizlar, mana bundoq qilasizlar. Olasizlar, bundoq qilasizlar. Turaveradi, garchi. Hop, mana bir choyimizga sovun shampun qo'yganini joqiganmiz. Mana bu yerimizda havo almashib turadi. Ko'rdingizlar, bu yerga havo almashsa ham hamma yo'g'ini qo'yganmiz. Hop, eshitib yopamiz, yana bir ma'lumotni aytib o'tamiz. Hop. Bu yerimizda pechka bor, hammomimiz juda ham issiq bo'ladi, pechka yaxshi isib ketadi. Sababi o'tib litr qilingan devorlar patolog o'tib litr qilingan. U polimiz tagini kelsa, tagiga keladigan bo'lsak, tagi zamaska bo'lgan. Zamaskani ichidan ustidan stayashka bo'lgan, stayashkani ustidan mozaika bo'ldi. To'pli pol bo'lmadi. Hammom qiladiganlarga maslahatimiz, to'pli pol qilsanglar tezroq isiydi, lekin bunda pechka borligi uchun bu ham tezroq isiydi, hatto to'pli pol qilinmadi bunga. Bu mana devorlarni hozir bir boshdan ko'rsatib qo'yaman. Hammani o'zini tanlagan kafeliga, dizayniga qarab kafe qo'yib beriladi mana. Mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa keyingi videolarimizda bundan-da chiroyliroq hammomlar chiqarishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda xato kamchiliklarsiz chiqarishga harakat qilamiz. Bu eshigimiz tashqariga ochiladi. Sababi har xil holat bo'ladi. Bu yer isib ketishi mumkin, hushdan ketishi yoki boshqa holatlar bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun shu maqsadda mana tashqariga ochiladi. Mana. Ammo o'g'li to'g'risida ko'rsatib o'tdim.